Qibray tumanidan Toshkent shahriga kirish qismidagi Qoramurod Bobonov ko'chalari chorrahasida joylashgan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga qarashli blok posti yangidan qurilib foydalanishga topshirildi. Endigi lavhamiz aynan shu haqda. Ushbu chorrahada kunning tig'iz paytlarida hosil bo'layotgan tirbandlik hamda blok post orqali o'tayotgan transport vositalarini nazorat qilish ba'zi noqulayliklarni yuzaga keltirayotgan edi. Bu esa harakat ishtirokchilari hamda mazkur hududda yashovchi aholining haqli e'tirozlariga sabab bo'lgan. Ushbu holatni ijobiy tomonga o'zgartirish uchun Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi va avtomobil yo'llari qo'mitasi, Toshkent viloyati hududiy bosh boshqarmasi bilan hamkorlikda mavjud vaziyat o'rganildi. Chorraha yaqinidagi harakat tasmalari soni ko'paytirilib, rekonstruksiya qilindi. Suvning yoritish tizimlari, irrigatsiya tarmoqlari, yo'l belgilari hamda yo'l yotiq chiziqlari yangilandi. Hozirgi kunda chorrahadagi tirbandliklar bartaraf etilib, piyodalarning xavfsiz harakatlanishi uchun yo'laklar ham tashkil etildi. Yangi bino kommunikatsiya texnologiyalari bilan jihozlangan.